Ko'p ayollarimizda kesariydan keyin beldagi og'riqni aynan spinal anesteziya sabab ko'rishadi va ko'pchilikdan so'raganimda mana kesariyada beldan ukol qilingan, o'shaning uchun og'riydi deyishadi. O'zi aslida bu og'riqlar kesariya bo'lmagan ayollarda ham uchrashi mumkin, ya'ni faqatgina spinal anesteziya hisobiga emas. Ya'ni homiladorlik vaqtida ozgina mushaklar, umurtqa pog'onasi bo'shashadi. Bunga sabab relaksin gormon. Kesariya paytida ba'zi bir surunkali, ya'ni o'zini osteoxondroz, grijjalar qo'zg'ab qolishi mumkin bo'ladi. Va albatta tug'ruqdan, ya'ni kesariyadan keyin belda og'riqlar kuzatiladi. Normalda spinal anesteziyadan keyin beldagi og'riqlar bir hafta uzoq 10 kungacha davom etishi kerak. 10 kundan ortiq belda og'riqlar kuzatilsa, oyoqqa og'riq bersa, oyoqda uyushish holati yoki sudrash, oyoqni ko'tara olmaslik holati bo'lsa, tana temperaturasi oshsa, siyishda va ich kelishida muammolar bo'lsa, ya'ni CD ushlay olmaslik yoki aksariyat CDni kelishini his qilmaslik, ich qochishda bo'lsa, unda albatta shifokorga borib ko'rinish kerak. Agar CDda, ya'ni ich qochishda muammo bo'lmasa, tana temperaturasi oshmasa, oyoqlar erkin harakatda bo'lsa, ya'ni ko'rish kerak. Agar diastaz bilan bog'liq, ya'ni ko'p ayollarimiz diastazi bo'ladi, mushaklar bo'shashadi. Bular tiklanayotgan paytda ozgina belga og'riq berishi mumkin yoki ayol noto'g'ri emisa, engashib, og'ir yumushlarni qilsa ham belga og'riq kuzatiladi. Bunda albatta biz ayolga yengil fizkultura mashqlarini tavsiya qilamiz. Mushaklarimiz, ya'ni umurtqa pog'onamiz ham joyiga tushayotganda bu narsa sekin-sekin bilan tiklanadi. Yengil massajga, og'riqni qoldiruvchi nosteroid yallig'lanishga qarshi bu ibuprofen tabletkalar yoki mahalliy mazga, massaj, ya'ni yoki belda issiq qilish kabi vositalar, bular hammasi ozgina vaqtincha bo'lsa ham belda og'riqni qoldiradi. Lekin bulardan keyin ham og'riq davom etsa, ya'ni chillib chiqqandan keyin ham oylab og'riq kuzatilsa, albatta shifokorga borib ko'rinish kerak. Rentgen, MRT tekshiruvlaridan o'tib, nevrolog ko'rigidan o'tish kerak bo'ladi.